Magazinlarga qiz bola kassirlarni qo'yishdi. Qaysi odam o'ylab topgan va qay darajada erkaklardan ko'p nafratlangan ekan u odam deymanda, to'g'risi. U eng ko'p O'zbekistonda qiz bola kassirlardan aziyat chekkanlar штучный sigaret olgani kirib, pachka sigaret ko'tarib chiqadigan bolalar. Bilasizlarmi? Штучный so'rash неудобный da. Uchta magazinga kirdim, uchta magazinga o'g'il bola kassir istab. Yo'q. Туалетный бумага olish uchun. Chunki qiz bolani oldi, bilmayman, sizlar bemalol olasizlar lekin men jicha g'alati olib qolaman, to'g'risi. Eng qizig'i, kirib turib, просто aylanib chiqib ketishi ham g'alati bo'ladi. O'zinglarni o'g'ridek tasavvur qilasizlar, magazin kirib aylanib aylanib chiqib ketishdi. Men shunaqa, men tarixdagi birinchi odamman, mangoni majburlik yuzasidan sotib olib yegan. Yig'lab yeganmisizlar mango? Men ana shunaqa odamman men. Aqua degan suv bor edi-yu, shuni yo'q bo'lib ketib, Pepsi Cola'ni savdosi o'sib ketishiga menimcha точный qiz bola kassirlar sabab. Chunki o'g'il bolalarga farqi yo'q edi. Bu Aqua u yoqda tursa, bu yuppi yo'lami, любой bitta bijilla suvni ko'tarib chiqib ketaverardi o'g'il bola kassada tursa.